Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunday toza zotdor sovliq bo'g'oz sovliq ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga 3 partiya qo'yni zo'ridan kelganmiz. Puli yengillaridan kelganmiz. Bo'g'oz sovliqlar zo'ri chiqadi, xudo xolasa bugungi videoga. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib kanalga obuna bo'lib turaverasizlar. Akalar, qo'ylarimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi. O'zimizni qo'raga kelgan qo'ylardan birinchi partiyamizga 2 dona bo'g'oz variantidan. Yoshlari 2 u ham 4 ta, endi 6-siga chiqaryapti. 3-qoringa bo'g'oz. Mana bu qo'ylar qarang. Naq bo'g'oz, dumbalari ham tikka ayri dumbadan. Bo'ylari 85. Yeb ichib bir hafta garantiyasi bor. Sog'ligi ham joyida qo'ylardi. Xudo xolasa nuqsoni yo'q. Quloqlar ozginadan kesilgan ekan, lekin qo'ylar haqiqiy bo'ladigan narsalar. Ikkalovi ham bir kishini qo'yib bir joyda turgan narsalar. Yaxshi qo'chqordan qo'shgan deb berdi. Xudo xolasa taglari ham bilinyapti, yelillari ham. Qo'ylar o'ta hurkak ekan jonivorlar. Kunimiz sal kech bo'lib qolganiga shunga sal video xiraroq chiqyapti. Iloji bo'lsa, imkonlaring bo'lsa, qo'y tepasi kelib ko'rsalaring ham bo'laveradi. Alloh kasra tashlab beraveradi. O'ylar qarang jonivorlar. O'ta gigant sovliqlar, xudo xolasa yaxshini, bolani ham zo'r beradigan paytga keldi jonivorlar. O'ylar turishini qarang jonivorlar. Har tomonlama kelishgan jonivorlar. Olsangiz baraka topadigan narsalar. Uyaltirib qo'ymaydi, xudo xolasa. Mana bu qo'ydi qarang usulligini. Bormi ishqibozi mana 2 dona keldi. Narxi ham qulay yo'lida, xudo xolasa. Yoshlarni aytib o'tdim akalar, xudo xolasa hamma ma'lumotni berdim deb o'ylayman. Kam ko'ksini telefonda telefon qilsalaring so'rab aytib berilaveradi. Narxiga keladigan bo'lsam, narx ikkalovini bir kishi oladigan bo'lsa 7 million so'mdan dastlabki qilib chiqarib beraman. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab o'ylanmasdan tez shoshilib telefon qilaverasiz. O'z soni 2 dona obunachilar, shoshilib qoling. Birinchi partiyamizga shular, ikkinchi partiyamizga puli yengillaridan bor yana. Videoni oxirigacha ko'rib, birdan like-ni bosing. Hoji aka, like hali ham bosmadingizmi? Shu videoga bitta like-ni bosib qo'ying, tamom. Kashtan variantida obunachilar keldi mana ikkinchi partiyamizga, soni 4 dona. Kashtandan so'raganlarga mana bunaqa yirik gigant bo'g'oz sovliqlar ana qo'ydi qarang. Toza simjun, hisori, tikka ayri dumba. Obunachilar mana qo'ylar qarang. Havasga boqaman deganlarga podresa qilib ko'ramiz. Hammasi tikka ayri dumba. Ichida birorta bachkanasi yo'q qo'ydi, xudo xolasa. Yeb ichi, aytganimday bir hafta garantiyasi bor. Yemasa ichmasa o'zimga tan qo'ylar. Hammasini yeb ichishi a'lo darajada, lekin mana bu qo'yni o'ziga alohida baho berib qo'yamiz. Qap-qara jonivor. Toza simjunida. Tikka yurdimba. Bo'g'ozliklari bularniki ham bilinib yotibdi. Yelin tashlab, mana qorin tashlayapti. Mana bu qo'yni qarang. Gigantidan so'raganlar bormi? Buni ishlar mana. Kashtandan so'raganlarga. Toza Qirg'izistonniki qo'ylar, quloqda baldoqlari ham bor jonivorlarda. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 85 plus minus. Endi mana bu ikkalasi minus chiqishi mumkin, lekin mana bular plus jonivorlar. Endi hozir bu yerda metrimiz yo'qdi, shunga realli bo'lsin degani metr topa olmadik. Mana bular dumbasini qarang. Hammasi tikka yurdim. Haqiqiy bo'ladigan qo'ylarda mana mana. Mana bu qo'yni qarang. Shu qo'yni o'ziga alohida bitta baho berib qo'yamiz jonivor. To'rttalovi ham bir joyda turgan qo'ylar. Xudo xolasa yemoq ichmog'i ham aytganimdek a'lo darajada. Olsalaring baraka topasizlar. Turgan puldan foyda yo'q obunachilar. Qo'yni olib boqqanda ishlab qo'ying. Xudo xolasa bular bittadan tug'ib bersa ham bolasidan chiqib ketadi pullari. Yaxshi qo'chqorni qo'shganman deb berdi egasi ham. Oldi to'shlarni ham ko'rib qo'ying bir. Jonivorlar haqiqiy bo'ladigan narsalar. Obunachilar havasga boqib yursalaring. Toza kashtanidan mana. Qo'chqorni ham bunga agar kashtanidan qo'shgan bo'lsa ko'raveringlar, bolani ham xudo xolasa rosa beradigan payti. Yoshlari 4 tish, 6 tish. Mana shu qo'ylarimiz 6 tishda. Ikkitasimi 6 tish, ikkitasimi 4 tish adashmasam obunachilar. Uni ham videoni qisqagina qilib obunachilar, narxi keladigan bo'lsam, narxi to'talasini bir joyga oling, 58 dan ketaveradi, 5 million 800 ming so'mdan. Tanlab olishga 6 milliondan kelishamiz. Dastlabkilar umuman o'ylanmasdan telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Ekrandagi nomerlarga obunachilar. 5 million 800 mingdan mana. Qayda bor shunaqasi? Xudo xolasa bozordan arzon obunachilar bizning kanalda. Kanalga obuna bo'lib, birdan like bosib qo'yinglar. 3-partiyaga bor, puli yengil variantlardan kelgan. Вообще arzon. Qo'zini narxi xudo xolasa 3-partiyamizga. Birdan like bosing, kanalga obuna bo'ling. Kommentariyaga otangga rahmat deb bittadan yozib qo'ying, olovchani bitta tashlab qo'ying. Narxlar xudo xolasa yangi partiyaga esa bundan ham arzon gigantidan olib kelishga harakat qilamiz. Kommentariyaga yozinglar, kimga qanaqa qo'y kerak? Ko'proq bizda sovliq. Agar qo'chqor kerak desalaring, iloji boricha qo'chqorlarni ham yaxshilardan olib kelishga harakat qilamiz obunachilar. Biz endi 2-partiyani ko'rsatamiz. Tez aloqaga chiqaramiz obunachilar. So'z soni 4 dona cheklangan. Anagalar 3-partiyamizga hammasidan puli yengilidan so'raganlarga 6 dona soni. Hammasi bo'g'oz variantlardan. Mana bu qo'yni qarang, yelinini to'g'ay deb turibdi jonivor. Soni 6 dona. 1 dona qo'zi, 5 dona 6 tishidan. 6 tish ichida bitta 4 tishi ham bo'lishi mumkin. Endi tishini hammasini ko'rib chiqmadim, bir 2-3 tasinikini ko'rdim, 6 tishdan ekan. Lekin unaqa maydalab ketgan tishi yo'g'i yo'q. Hammasini tishi bor. 6 tish. Jonivorlar hammasi qorin tashlab, mana bir dona qo'zimiz bor. Jonivor. Zotga urug'likka bir dona qo'zi. Qolganlari bo'g'oz so'zlar. Qo'zini bo'g'ozligiga lekin garantiya bermayman. Egasi ham bo'g'ozmi qisirmi unisini aytmadi. Qolganlari lekin lapillab yotibdi jonivorlar mana. Qo'ylar o'ynab turgan holatida. Yeb ichishi bir hafta garantiyasi bor. Mana bunaqa uzunidan so'raganlarga mana jo'natib qo'yamiz. Mana shular mana. Qo'ylarni bir qo'r ko'rishlari mumkin. Hammasini sog'ligi joyida asosan mana. Hammasi kallani ko'tarib turibdi. Bunaqa egib, shumshayib turgan yo'q, quloqlari dikka holatda. Qulog'ini osiltirib shalpayib turgan yo'q qo'ylar. Qo'ylar deganiga 3-4 kun bo'ldi bular boshqa partiyadan. Yeb ichish aytib o'tganimda bir haftasini olarasizlar. Sog'ligiga, yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Hammasi tikka yurdi bo'ladigan narsalar. Dalada yurgan 1 gram yem ko'rmagan qo'ylar. Uyga borib ozginadan yemni berib tursalaring sohasidan o'zgaradi, xudo xolasa. Yanvar oyiga o'tib, fevral oyini boshlariga, yanvarda oxiriga o'tib, mana bu qo'ylarimiz tug'ib beradi. Lekin mana bu oq uzoq bir 15 kunda tug'adi mana shu oqimiz. Mana tishi ham 6 tish. Quloqlari ham pashton chicha qirqilgan ekan, yuzi ham tiniq. O'zi ham katta qo'y jonivor. Bo'ylari 80 plus minus kaloraasizlar hammasini. Bitta mana qo'zi minus chiqaveradi. 75 atrofida. Mana bu ham 78 lar chiqib qoladi, lekin mana bular plus 70 da, 80 da. Obunachilar, videoni qisqa qilay. Videoni oxirida endi bitta narxda haqiqiy yengilidan olib kelganmiz. Qo'ylarni holatiga qaraganda narxi yengil, xudo xolasa obunachilar. Kimgadir lekin tushunmagan odamga qimmat. Lekin qo'yni 100% tushunaman degan odamga arzon, xudo xolasa o'zimizga ham arzon kelgan, arzon qilib yengil sotib beramiz. Obunachilar, buni maqtamasdan narxini aytib qo'yaylik-na. Narxi hammasini bir joyga oling, 48 dan ketaveradi, 5 million ham yo'q. 48 dan shunda telefon qilib 6 tasini chiqarib yuboring deng, chiqarib yuboramiz. Hop, tanlab olaman deganga, bitta ikkita olaman deganga 5 milliondan xohlaganlaring tanlab olasizlar. Xohlasalaring mana bu bittani, xohlasalaring mana bu bitta qo'zini, yo'qsam ikkitani, mana shu ikkovini chiqarib berding, mana shu videoda ko'rgan qo'yingiz yetadi. Yetib boradi uyingizga. Bu prosmotr yig'ish uchun emas, realni ekrandagi nomerlar 24 soat ishlab turadi. 48 dan narxi prosmotr yiqqan emas bu video. Like-ni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yaverasiz, qo'ylar arzisa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Kanalda obuna bo'lish esdan chiqmasin.